asab qildirma xotin. O'zi ertalab uydan chiqishga asabimga tekkaniz yetadi. Bozorda ham tinch qo'yma meni. Tirqir narayqqa. Hali shunaqami? Endi mandan ko'rasiz. Aka Turetski yaxshi mol tanlaysiz. Mazza qilib yaz, shoning. Bu yerdan Turetski bo'lsinmi, o'zi Xitoyniki. 2 kun kiysangiz tars qilib taytishiladi javob. Olmayman buni. Apajon vapshi chiroyli narsa tanladiz. Apajon, buni 2 marta yuvgandan keyin donancha-donancha bo'lib kartoshka bo'lib ketmaydimi? Hech narsa bo'lmaydi. Apajon, kartoshkaday kartoshka bo'lib ketadi. Vapshi sifatsiz narsa bu. Badanga toshma toshganday toshib ketadi, opa. Aldayaptilar, aldayaptilar. Aka, mana shu kiyimni o'zidan 10 ming so'm foyda qoladi bizaga. 10 ming? 100 ming foyda qiladi ana shu sportivkadan. Aka, ishonmang, bu foyda qilmasa o'tirmaydi berar. Uzr aka, bitta bozor aylanib kela. Opajon, o'zi bu ko'ylakdan bitta qolgan. Shuning uchun sizga arzon sotyapman. Qanaqasiga arzonga berasan? Siklatda bir vagon xuddi shunaqa tovarlardan biri, opa. Ishonmang buni gaplariga. O'tmay qolgan tovarlarni sizga mana shunaqa qilib sotyapti. Og'ringni. Aka, shu oyoq kiyimni mandan arzon sotadigan joyini topsangiz, tekinga bera olaman aka. May qarang, uchta do'konlar yo'qda bundan ham arzon joyi bor. Uni o'zi ham shuqdan olib keladi. Yuring, mana shu qo'birni Ringan matavi. Bugun vapshe savdo bo'lmadi, borku. Sanda ham shunaqa bo'ldimi? Bir sevam ishlaganim yo'q, o'ldi savdo bugun, o'ldi. Oyda oxirligi uchun odamlarda pul yo'qmi yo, ha?